بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر دلر حرمتلي Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali bizlarni kuzatib kelayotgan aka-uka opa-singillar. Bugun Al-Fiqhul Akbar kitobidan navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. 12-chi qism suhbatimiz. Inshaalloh robbil alamin avvalgi suhbatlarimizning davomi o'laroq bugun ham Haq subhanahu va taolodan manfaatli ilmlar hosil qilishligimizni so'rab İnşallah sohbetini başlayınız. Avvalki sohbetimizde el-iman bil-qada'i vel-qadar mevzusunu gepleşken dedik. Kaza ve kader meselesi. Kaza nime, kader nime, kaza bilen kadernin özüra müşterek cihetleri nimeden ibaret. Allah'a da manasını kendine düşünüş gerek. Kaza ve kader ilmi Allah subhanahu ve ta'ala'nın ilmi azalisige ilm sifatiga bog'liq mavzu ekanligini, bunga iymon keltirish har bir mu'minning Alloh subhanahu va taoloning sifatlarida komil zot ekanligiga iymon keltirish sirasidan ekanligini gapirishgan edik. Chunki qazo va qadarni bilish Alloh subhanahu va taologa oid ilm hisoblanadi. Agar qazo va qadarga iymon keltirmasak, bu bilimni Alloh bilmaydi degan tushuncha shakllanib qoladi yoki qazo va qadar jabriy majburiy odamlarni majburlab u qazo qadarga yurdiradi degan tushuncha bo'lsa Alloh subhanahu va taologa zulm sifatini nisbat bergan bo'lib qoladi. Qarsha Alloh subhanahu va taolo bandalariga zulm qiluvchi zot emas. Qazo va qadarni sodda tushunishimiz, bu mavzuda chuqurlashmasligimiz, noto'g'ri formulalar tuzib olib, o'sha noto'g'ri formulalarning yechimidan fikrlarimizni chalg'itmasligimiz to'g'risida ham ba'zi ishoralarni keltirdik. Zotan asosiy insonlarni shubhaga tushiradigan narsalar noto'g'ri formulalar oqibatida yuzaga keladi. Formula to'g'ri tuzilsa edi, yechim to'g'ri bo'lardi. Sodda ko'rinardi. Qadar Alloh subhanahu va taoloning o'lchovlariga yer yuzida borliq mavjudotning hayotida har bir narsaning miqdori belgisi qadarga bog'liq. Qazo o'sha miqdor belgilarining mutlaq yozuvi. Buni inson majburiy emas, o'zining ixtiyor sifati bilan amalga oshirishligiga bog'liq ekanligini aytdik. Insonda ixtiyor sifati bor. Insondagi o'sha ixtiyor sifatiga Qur'oni Karim hadisi shariflar yo'naltirilgan. Buni qil, buni qilma degan buyruq o'sha ixtiyor sifatimizga yo'naltirilgan. Bizning ixtiyor sifatimizdan tashqari bo'lgan narsalardan biz mas'ul emasmiz. Masalan uchun biz o'zbek oilasida tug'ilganimiz uchun mas'ul emasmiz. Alloh taolo nimaga o'zbek oilasida tug'ilding deb savol qilmaydi. O'g'il bo'lib tug'ilganingiz uchun ham mas'ul emasmiz. Nimaga o'g'il bo'lib tug'ilding degan savol bo'lmaydi. Qiz bo'lib tug'ilganiga ham qizlar, ayollar mas'ul emas. U ularning ixtiyoridan tashqaridagi qadar u. U insonning ixtiyoridan tashqarisidagi qazo u. Bu qazo qadardan inson mas'ul emas. Shuning uchun ham musulmon shaxs o'zining ixtiyoriga tegishli bo'lgan qazo va qadarga iymon keltirib va o'zi so'ralishi mumkin bo'lgan qazo va qadarda amallarini isloh qilishligi kerak. Mana bu eng sodda ko'rinish tushuncha. Bunga Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning "Na'am, nafirru min qadarillahi ila qadarillah" degan tushunchalarni keltirdik. Vabo bor qishloqqa kirmasdan boshqa yo'ldan ketamiz deganlarida Ubaydatul Jarroh radhiyallohu anhu anafirru min qadarillah dedilar. Allohning qadaridan qochamizmi? Ha, bu ham qadar-ku deganlarida Umar aytdilarki, shu gapni sen aytmasang bo'lardi. Ha, biz
Allohning qadaridan Allohning qadariga qochamiz dedilar. Biz o'sha vabo tarqamagan joydan ketishlikni tanlashlikka buyurilganmiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallam vabo tarqagan qishloqqa kirmanglar deganlar. Bu buyruqqa amal qilib boshqa ko'chadan ketamiz. Bu ham qadar dedilar. Kirsak bu ham qadar, qochib chiqib ketsak u ham qadar dedilar. Mana shu tushunchadan biz olmasligimiz kerak. Qadarning davomida, qazoning davomida iymon keltirishimiz lozim bo'lgan hisob kuni. Amallarning hisobi. Ikki farishta ikkita yelkamizda bizning amallarimizni yozib turishligi. Yaxshi amallarimizni o'n farishta yelkamizda, yomon amallarimizni chap tomondagi farishta yozib turishligi va yaxshi amallarni yozadigan farishta yomon amallarimizni yozadigan farishtaning amiri ekanligi. Ya'ni yomon amallarimizni yozishdan oldin o'ng tomondagi farishtadan so'rab keyin yozishligi. Bu hisob kitobga aloqador narsalar. Allohning rahmati g'azabidan ustun ekanligi. Ko'p gunohlarimizni afu qilib, ozgina yaxshiliklarimizga shukr qiladigan zot ekanligi bu hisob kitob kuniga iymon keltirishimiz bobidan bilishimiz kerak bo'lgan narsalardan hisoblanadi. Mezon o'sha hisob kitob kuni amallar mezonda tortilishi, tarozida tortilishi. Tarozining ikki pallasi borligi to'g'risida iymon keltirishimiz kerak. Qanday tortilishi, qanaqa vazn bilan o'lchanishi bizni tushunchamizdan bugungi kundagi aqliy salohiyatimiz bilan yechiladigan narsa emas. Bu kabi masalalarda Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan bizlarga kelgan xabar orqali iymon keltirishimiz. Jannat va do'zaxga iymon keltirishimiz. Jannat hozir yaralgan va abadiy qoladigan narsalardan, do'zax hozirda mavjud va u ham abadiy qoladigan narsalardan ekaniga iymon keltirishimiz. Bularning barchasi haq deb aytishligimiz iymonning shartlaridan ekanligini gaplashgandik. Bugun endi Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning Alloh subhanahu va taolo to'g'risida tavhid masalasiga e'tibor qaratganlari jumlasini o'rganamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Wallohu ta'ala wahidun la min tariqil adad ولكن من طريق أنه لا شريك له قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Bugungi matn shu. Alloh taolo vohiddir, birdir. Ay fi zatihi. Alloh taolo o'zining zotida yagona zotdir. La min tariqil adad. Alloh taoloni bir desak, insonning mafhumida, tushunchasida birni ikki sanoq tushunchasi bor. Birdan keyin nima keladi? Ikki keladi. Ikkidan keyin uch, uchdan keyin to'rt. Sanoq sistemasida bir birinchi sanoq hisoblanadi. Alloh taolo birdir deganimizda, arabcha kalimada vahid, bir deganimizda u qanaqa bir 2 3 4 dan oldingi birmi degan tushuncha insonni zehniga kelib shubhaga tushurmasligi uchun Abu Hanifa aytayaptilarki la min tariqil adad, adad tariqasida, adad yo'nalishidagi bir emas Alloh taolo. Allohni bir deyishligimiz la sharika lah tariqasida birdir. Ya'ni sherigi yo'q bir. Ben bir deyapman, o'zbekchada yagona desak bo'ladi. Yagona ham bu fors tilidan olingan bo'lsa kerak, lekin o'zbeklarda tushunadigan til yagona, yakka yolg'iz degani. Sherigi yo'q. Bir Alloh taolo birdir, sherigi yo'q. Nima mavzuda sherigi yo'q? Unga teng keladigan sifatlarda, zotida, kamolida teng keladigan boshqa hech kim yo'q. Yagona zotdir. ولكن من طريقي أنه لا شريك له ولكن الله تعالى شريكي yo'qlik jihatidan yagona zotdir. Umuman sherigi yo'q zotdir. Sherigi yo'qligi fi na'tihi sifatlarida al-sarmat, ya'ni abadiy bo'lgan sifatlarida
avvali yu ahiri çekerelenmegen sıfat manasında Allah Ta'ala yegane zattır. La fi zatihi ve la fi sıfatihi ve la nadira lehu ve la şebihe lehu. Zatı da hem, sıfatları da hem Allah Subhanahu ve Ta'ala'nın naziri yok, tengi yok, şebihi yok, okşaşı yok. Allah'a okşaş yok. Allah her kandey sıfatları da yegane zattır. Kama seyati fi kelamihin nebi tenbihun ala hadat tenzih ve keennehu istafada hadal ma'na fi suratil ikhlas ala suratil ihtisas. Abu Hanife rahimahullah la min tariqil adad kelimesini kuvvetleş için Kur'an-ı Kerim'deki ikhlas suresini haslap kirtir yaptılar. Eyt yaptılar ki Kur'an-ı Kerim'deki ayet Allah subhanahu wa ta'ala'nın adad cihetiden yegane degen cümlegemez şirigi yokluk cihetinden yegane degen cümle bilen çünşkige yordam verir diyettiler. Ayet yaptılar ki Allah Ta'ala Kur'an'da itedi. A'udhu billahi minash-şeytanir-racim. Kul huvallahu ahad. Müşrikler özlerinin koşturmak içindeki ilahlarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin davetlerine muhalif koygenlere de mana bizni hudayimiz buddan ibaret, taştan ibaret, undan ibaret, bundan ibaret deyip sıfatlaşardı, kursatışardı. Mana bizni hudayimiz deyişardı. Ve kilip sen hem hudayini bizge tarif kibir, körmegenimiz, bilmegenimiz, düşünmegenimiz, kanday kılıp Allah'a biz iman keltiremiz degen savol berişardı. Azan ayet yaptı, biraz muhtar duramız. Hop, demek müşrikler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin tevhid davetleri, Allah'tan özge ilah yok degen çakırıkları karşı olarak özlerinin butlarını muhalif koyuşardı. Benim butum var, falancının hudası var, kani senin hudayın? Sen hudayını tarifler bir ki deyişerdi. Şunu sorağına cevap olarak Hak Subhanahu ve Teala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e buyurdu. Aytişlikni, mana bunday deng dedi. Yani, kul, aytin ey Muhammed aleyhisselam, huvallah ahad. O Allah ahaddir. Kur'an-ı Kerim'de vahid demedi Allah Ta'ala. Huvallah ahad dedi. Allah ahaddir. Ahad'ın manası, yakke-i yegane zat dedi. Ay mutawahhidun fi zatihi munfaridun bi sifatihi. O'zining zotida yagona bo'lgan zot, o'zining sifatlarida hech bir muxolifni tanimaydigan zot, ya'ni hech kim teng kela olmaydigan zot. Ahadni ma'nosi. Alloh as-somat. Alloh shunday zotki, u somatdir. Somat ay al-mustaghni an kulli wahidin. Har qanday shaxsiyatdan, har qanday insondan behojat, muhtoj emas, hech kimga muhtoj bo'lmagan zotdir. Somatning sifati, somatning ma'nosi shunaqa. Hech kimga muhtoj bo'lmagan, behojat bo'lgan zot va har bir mavjudot unga muhtoj bo'lgan zot. Somat shu ma'nolarni ifoda qiladi. Somat mana shu ma'nolarini ifoda qiladi. Ya'ni hech kimga muhtoj emas, hamma unga muhtoj. Borliqdagi barcha qonuniyat, mavjudotlarning barchasi Allohga muhtoj. Allohning irodasi o'sha bandaning ehtiyojlariga sarayon qilmasa, ya'ni rahmat nazari bilan qaramasa, uning qonuniyatlarini joriy qilmasa hiç bir narsa özünün asliyetini ushlab tura olmaydi. Doim muhtoj bo'ladi. Lam yalid tug'magan. Va lam yulad tug'dirmagan yoki tug'magan va tug'dirmagan yoki tug'ilmagan. Yulad tug'ilmagan ma'nosi bor, tug'dirmagan ma'nosi ham bor. Lam yalidni. Bu nima degani? Bu oyati karima nasroniy va yahudiylarning e'tiqodlari yoki Makka mushriklarining tushunchalariga raddiya o'laroq nozil bo'ldi bu oyat karima.
Yəni Allah Subhanahu va Taala'nın İsa Aleyhisselam kəbi oğlu yox. Allah Subhanahu va Taala'nın fərishtələr kəbi qızları yox. Allah Subhanahu va Taala'nın Üzeyr namlı oğlu yox. Bu üçdə düşüncə Nasrani, Məkkə müşrikləri və Yahudilərinin etiqadları idi. Bu etiqadını rədd qılaraq Allah Taala tuğməgən, özü həm tuğulməgən və tuğdurməgən həm. Tuğuş, tuğuluş məsələləri, tuğuş, tuğuluş məsələləri bir nərsənin payda buluş ornı xısablanır. Hadisələrinin cərəyan qıladigən ornı, anadan bala tuğulub, bu bala payda buladı degen. Mənə bu sıfat Allah Subhanahu wa Ta'ala'ya nisbətən çəgərə qoyuş və Allah Subhanahu wa Ta'ala'nı muhtaclar sınıfıya qoşuşuqa kirədi. Bu muhtaclikdən Allah Subhanahu wa Ta'ala pakdır. Ləm yəli, tuğməgən. Və ləm yulə, tuğulməgən həm. Və tuğdurməgən həm. Hadisə, vaqiyələr Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın məkan sıfatı da bəhaləşlikkə layiqməz. Allah Ta'ala bunday məkandan, bunday orundan, hadisələr qaynab çıxadigən bunday mənzildən pak zaddır. Mənzilini həm, məkanını həm, həməsini Allah Ta'ala özü yaratadı. Və tuğuluş, anaga muhtaclik tələb qıladı. Anaga muhtac bugən, bola Allah birişliyi doğurmaz. Allah bolar meyli. Tuğduruş həm şü. Uyan tuğdurışlıq üçün başqa bir nərsəgə muhtac boladı. Tuğuş üçün həm nəmə qədər muhtac boladı. Bu muhtacılıklərdən Allah Ta'ala faktır. Əliyil Qarib bu cəyda, aynən şu cəyda tərifini mənzil, məkan məsələlərdə Allah Ta'ala pak ekənliyi işarətləb əytədilər ki, Ey, ləysə bi məhəllil həvadis və lə bi hadis. Havadislər və hadisələrinin məhəlli eməz Allah Ta'ala. Allah bir hadisələrinin ornuməz. Bu nəməkə, bugün bizə kirək bolədə bu qaidə, bu düşüncə. Çünki bugün Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın Qur'an-ı Kerimdə mütəşabih ayətlər bilən əytkən bəzi kəlimələrini Allah'a nisbətən məkan nisbətidə tən alışımız kirək digən, yəni ləvazımıl qavullər bilən Allah'a nisbət, məkan nisbət veriyyətkərləri qərəd deyə bu. Allah da Allah məkanındəki zatməz. Məkan Allah yaratkən məhlukatlardan, hadisələrdən. Bu hadisələrini içi də Allah da Allah buluşur, mümkün eməz. Aynən İmam Tahavi Rahimahullah Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın 7 cihətdən pak ekənliyini etkəndir. 6 cihətdən. 10 çəp, toğrı, arqa, tepə, pəs. Bu çəqərələr məhlukatlərgə təqişlik. Allah Ta'ala'nın yuqarısı, Allah'tan pəs, Allah'nın yanı, Allah'nın çəkəsi deyişlik Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın kamil sıfatlarına nisbətən təcavüz xüsablanadır. Bunu Əhlüsünnə vəl cəmaənin əqidə ulamaları rədd qıladır. Əmali deyən, yəni, siddə halin deyil, yəni, 6-da cihətdən xali bugən zat Allah Ta'ala. İndi, Qur'an-ı Kerimdə Fümməstəvə ələl ərş kəgən ki, Hədiyyə şərəflərdə kəgən ki, yənzinu Rabbunə ilə səməi dünyə deyib kəgən ki, Rabbimiz dünya asmanıqə nazır qıladı, düşədi deyib. Ərşinin üstüqə istiva qıldı deyib. Nəbi sallallahu aleyhi və səlləm Buxari İmam Müslümnin hədisləri də aynə Allah deyib soradılar ki, aynə kəliməsi məkəngə işarə qıladı yu. Digən gəblərini əyləntirə digənlər var, hadirən var. Bugün şu ətrafda əylənib yürüşübdir. Ularının fəhmiyyətləri ilmi əsasqə süyəngənəməz. Ular özlərinin gəblərini məqulləməgən hər qəndəyə adamını ədəşkənlikdə əybləş bilən təbiyyətləngən adamlar. Təbiyyətlərə şünəqə o adamlarını. Şun üçün ularqə biz ilmi əsasda Allah Subhanahu wa Ta'ala-gə nisbət veriliyyətkən cihət,
makon, o'rin, manzil kabi narsalarni loyiq emasligini tushuntirishimiz kerak. Avvalo o'zimiz tushunib olishimiz kerak, keyin boshqalarga buni tushuntirishimiz kerak. Chunki Alloh subhanahu va taologa bir manzil makonni nisbat bersak, u Allohga beriladigan komil sifatlarga nuqson nisbat bergan bo'lib qolamiz. Masalan, ba'zilar shu o'rinda aytib ketamiz. Oyat tahorgacha aytarlikmi? Tafsirlarda aytamiz. Demak, Ali qori aytayaptilarki, lam yalid va lam yulad, ya'ni ay laysa bi mahallil hawadith. Ya'ni Alloh taolo hodisalarning o'rni emas. Ya'ni bu yerda vojibul vujud degan tushuncha yoki vahdatul vujud degan tushunchaning botil ekanligiga ham ishora bor. Wala bihadis hodis hodisa qiluvchi jarayonning mahalli o'rni emas. Allohga makon nisbat berish na qadar botil bo'lsa, barcha narsa hammasi Allohga borib yana qo'shiladi desa, u ham botil ekanligiga dalolat bular. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ Allah subhanahu wa ta'ala'ga küfülükte, beraberlikte, tenglikte hiç kim yok. Hiç kim Allah'ki ten beraber bulamaydı. اَيْ لَيْسَ لَهُ أَحَدٌ مُمَثِلًا وَمُجَانِسًا وَمُشَابِهًا Yani Allah subhanahu wa ta'ala'ga temsil, misal tariqasında hiç kim tenmez. Mujanisan jins ma'nosida hech kim Alloh subhanahu va taologa barobar emas. Va mushabihan o'xshashlik ma'nosida hech kim Allohga o'xshatib bo'lmaydi. Chunki biz Alloh subhanahu va taoloni nimagadir o'xshatsak, bu joyda Allohni o'sha nimagadir tenglagan bo'lamiz va o'sha nimadir maxluq bo'lganligi uchun Allohni maxluq deb qo'ygan bo'lamiz. Na'udu billah, bu e'tiqodda kufr hisoblanadi. Buni ya'ni mushabbahalar Allohga shibih, Allohga ya'ni surat isbot qiladigan toifalar qilgan, ularning xatolarini ahli sunna rad qilib kelgan. Wa fihi raddun ala kuffari Makka haythu qalu. Bu oyati kalimalarda Makka mushriklari, Makka kofirlarining maloikalar Allohning qizidir degan gapiga rad deya bor. Allohning qizi bo'lishi mumkin emas. Allah tug'dirmaydi. Va alal yahud haythu qalu Uzayrun ibnulloh. Yahudiylar Uzayr alayhissalomni Allohni o'g'li deyishgan edi. Qur'oni Karimda oyati kalimada Alloh buni xabarini beradi. Alloh taoloning Uzayr degan o'g'li bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo o'g'il farzand ko'radigan zot emas. O'g'liga qizga muhtoj zot emas. Yana Nasorolarning Al-Masih ibn Maryam haqlarida Al-Masih ibnulloh degan gaplariga raddiya bor. Masih Allohning o'g'li deyishgan edi nasroniylar. Bunga raddiya. Qur'oni Karimda jin toifasi to'g'risida Alloh subhanahu va taolo ularning Allohga bo'lgan iymonlarini ifodasini keltirib aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim va annahu ta'ala jaddu robbina mattakhadha sahibata wala walada jin surasida. Va albatta Alloh taolo bizning Robbimiz, ulug' bo'lgan Robbimizdir. Mattakhadha sahibatan bir ayol, bir juft tutgani yo'q o'ziga. Wala walada farzand tutgani yo'q. Alloh taolo xotin, farzand, bola chaqa degan tushunchalarga muhtoj emas. Umumiy ma'noda Alloh subhanahu va taoloning bu oyati kalimalardagi, ya'ni Ixlos surasidagi ya'ni ta'rifi ya'ni insonning aqida borasida Allohga iymon keltirishda kifoya qiladigan aqida hisoblanadi. Bu aqida eng sog'lom aqida. Qur'onga suyangan aqida. Insonni har xil tashvishlardan, vasvasalardan qutqaradigan aqida. Har xil narsalarga chuqur kirib ketib, o'zi chiqib keta olmaydigan, boshi berk ko'chalardan qutqaradigan aqida. Musulmon inson uchun Ixlos surasini yaxshi o'rganib,
Allohni tanishlik uchun kifoya qilardik e'tiqod Ixlos surasida bor. Shu bilan kifoyalansa boshqa mavzularga kirmasligi insonni qutqarishlikka kifoya qiladi aslida. Lekin mavzuga bugun juda ko'p kirib ketildi. Alloh subhanahu va taoloning yagona zot ekanligi, qul huvallohu ahad, Alloh taolo yagona zotdir degan tushuncha insonni aqliy ma'noda ham qanoat hosil qildirish kerak. Allohning yagonaligi bu kuch ma'nosida. Boshqa har qanday mavjudotlarga yakkalik sifati berilsa salbiy sifat hisoblanadi. Yakka yolg'iz bo'lib qopti, yakka maho bo'lib qopti, yolg'iz, ojiz bo'lib qopti deb tushuncha beriladi. Allohning yagonaligi quvvat sohibiga ishora qiladi. Alloh taoloning yagonaligi hech kimga muhtoj emaslik ma'nosida. O'shaning uchun oyatning davomida Allohu somad bor. Hech kimga muhtoj emas, shunaqa yagona zotki, uning quvvati, qudrati shu darajada beqiyoski, hech kimga muhtoj emas. Hamma unga muhtoj. Mana shu ehtiyoj ma'nosida Alloh taologa hamma muhtoj. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid va lam yuladga to'xtalamiz dedik yuqorida. Demak, mahal emas, Alloh taolo hodisalarni paydo bo'ladigan o'rni emas. Ya'ni vaqtatul vujudchilarning gapini raddiyasi bor bu joyda. Hamma narsa Allohdan ajrab chiqib, Allohdan tarqalib, parchalanib ketib, keyin yana hammasi yig'ilib Allohga boradi degan tushuncha botil. Shu joyda vaqtatul vujudni ba'zilar tushunib, tushunmasdan ko'p aylantirayotgani, ba'zi bizning davramiz ichimizdagi musulmon ulamolarimizga ta'na toshini otayotganlariga biroz tushuncha berib ketaylik. Vaqtatul vujud tushunchasi uni aytuvchi odamlar tomonidan qanday talqin qilinishiga bog'liq. Agar vaqtatul vujud tushunchasi har bir narsada Allohni ko'ryapman va har bir narsa bir kun kelib Allohga qaytib birlashadi desa, bu botil gap, bu kufr gap. Lekin har bir narsada Allohni ko'ryapman, yaratilishlikda vahdat bor, birlik bor, ya'ni har bir narsaning oxiri falsafiy, aqliy mantiqda Alloh yaratganligiga olib boradi desa, bu vaqtatul vujud deyilmaydi. Buni iqnoiy dalil deyiladi. Ya'ni qanoat hosil qildiruvchi dalil. Bir inson bir savolni bir odamga bersangiz, u savolga u odam javob bera olmasligini bilib savol berasiz va o'sha savolingizga o'zingiz javob qaytarganingizda qarshingizdagi odam qanoat hosil qiladi. Ha, tushundim deydi. Mana buni iqnoiy dalil deydi. Iqnoiy dalil odamni qanoat hosil qildiradigan dalil Qur'onda bormi desa, bor. Alloh subhanahu va taolo qanoat hosil qildiradigan dalillarni Qur'onda keltirgan. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Law kana fihima alihatun illalloh lafasadata. Bu Anbiya surasi 22-oyat. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Bu iqnoiy dalil. Ya'ni qanoat hosil qiladigan. Imom Taftazoni bu oyatni tafsirida xuddi shu gapni gapirganlar. Ya'ni bu oyatda law kana, law kalimasi, lawga ham to'xtalamiz. Law kalimasi agar degani, farazan degani. Agar yer va osmonlarda yer osmonlarning tasarrufida, yer osmonlarning bunday intizomli davom etib turishligida Allohdan o'zga ilohlar bo'lganda edi. Allohdan o'zga yana boshqa ilohlar bo'lgan deb tasavvur qilinganda edi, nima bo'lardi? Butun borliq buzilib ketardi. La fasadata buzilib ketardi. Bu dalil iqnoiy dalil deydi. Iqnoiy dalil qanoat hosil qildiruvchi dalil. Bu oyat mantiqan ayniyatni bildiradi. Mantiqda asos qoidalar bor. Shu asos qoidalardan bittasi bu. Ayniyat. Yoki ikki zid jamlanmaydi degan qoida bu oyatda bor. Masalan deylik, ikkita ilohni tasavvur qiling demoqchi oyat kalima. Tasavvur qiling, ikkita iloh bor. Bittasi Zaydning yurishini xohlaydi,
İkincisi Zeydnin yürümesliğini haklaydı. Qaysi birinin xohishi amalga oshsa, xohishi amalga oshmagan qo'shtirnoq ichidagi iloh ojiz bo'lib qoladi. Ojizlik unga nisbat berilsa, demak u iloh bo'lmaydi. Tushundingizmi? Desa ha desangiz, iqnoiy dalil sabit bo'ldi. Oyatda bormi iqnoiy dalil? Bor. Lekin banda bu gapni e'tiqod qilib aytadigan bo'lsa, kufr o'zi. Agar Allohdan boshqa iloh bo'lsa, deb shu gapda shubhalanib, iqnoan, ya'ni o'zini qanoat hosil qildira olmasdan mavzuda to'xtab qolsa, kofir bo'ladi. Demak, qanoat hosil qildirishlik uchun insonning mantiqiy tushunchasiga Alloh taolo oyatda aytayaptiki, "Law kana fihima alihatun illalloh la fasadata" deyapti. Aqlimizga xitob qilyapti. Aqlingizni ishlatib ko'ring deyapti. Agar ikkita iloh bo'ladigan bo'lsa, ularning irodalari bir-biriga zid kelib qoladi. Ikkita zid jamlanmaydi. Jamlanmagani uchun yagona Alloh borligiga dalil bu deydi. Insonning mafhumi, tushunchasi, aqliy sog'lom mantig'i dunyoning bir tizimda intizom bilan davom etib turishligida Allohning yagona ekanligini biladi. Bu demak qanoat hosil qildiruvchi dalil. Alloh subhanahu va taologa makon nisbat berish. ثم استوى على العرش zohir ma'nosini, lug'at ma'nosini, zotiga nisbatan Alloh arshining ustiga ko'tarildi deyish bu joiz emas. Chunki Alloh taolo zoti bilan arshga ko'tarildi degan dalil mutlaqo yo'q. Istavo alal arsh bu mutashabih oyatlardan. Istavoni bir qancha ma'nolari bor. Bularning barchasi banda tushunadigan lug'atda Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Albatta aytamizki, istavo alal arsh Qur'onda bor. Alloh taolo arshga istavo qildi, o'zining ulug'lik sifati bilan deyveramiz, lekin makon ma'nosini bera olmaymiz. Kim makon ma'nosini bersa, dindan chiqadi. Fissama ham shunday. Bu ham mutashabih. Fi kalimasi zarfiyatni ifoda qiladi. Ba'zilar aytayaptiki, ta'vil qilishlik kufr bo'ladi. Alloh nima deb Qur'onda o'zini sifatlagan bo'lsa, o'sha sifatga iymon keltirishimiz kerak. Ta'vil qila olmaymiz dedi bir ba'zilar. Men ularga aytdimki, xo'p, ta'vil qilmasak, fissama'i ilahunni Alloh taolo osmonda ilohdir degan gapdagi fina qanday ma'nosi bor? Fissama desa, fissama ay fi zarfiyat, osmonning ichida degan ma'no. Yo, bu joyda fi'ni ala ma'nosini ishlatamiz, chunki fi'ni ala ma'nosi ham bor. Xo'p, ta'vil qilyapsizmi? Ha, qilyapmiz. Xuddi shunday. Ma'no aynan Allohga loyiq bo'lmagan sifatga ifoda qilib qoladigan bo'lsa, bu joyda ta'vil qilinadi. Fi'ni ala ma'nosida deyiladi. Fi o'zi haqiqiy ma'noda zarfiyat, ala ma'nosida ikkilamchi ma'nosi. Birinchi haqiqiy ma'nosi ifoda qilinmaydi. Endi ba'zilar bugun ko'p tarqagan. Men soddaroq bo'lishlik uchun ma'nolarini, mavzularini, sodda jihatlarini aytayapman. Ularga soddaroq javobda siz immunitet hosil qilishimiz kerak. Bizni suhbatimizni eshitayotganlar va bu mavzuni ko'tarib yurganlarga javob berishi mumkin bo'lgan birodarlarimiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida bir kishi o'zining cho'risini urdi. Va urib Nabiy alayhi salatu vasallamning oldilariga kelib cho'rimni urib qo'ydim. Shuni kafforati bormi dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam cho'ring muslimami dedilar. U musulmon yoki musulmon emasligini bilish qiyin edi, chunki soqov cho'riydi. Tili yo'q. Ivo ishora bilan gaplashardi. Xo'jayin bilmayman dedi, olib keling dedilar, olib keldi. Olib kelgan paytida Nabiy sallallohu alayhi vasallam cho'riga qarab Aynalloh dedilar. İmam Müslim rivoyatda aynalloh va boshqa rivoyatlarda Alloh qayerda ekanligini so'radilar, ishora qildi. Deganda cho'ri qo'lini yuqoriga ko'rsatdi. İmam Müslimda fissamo bor. Osmonda dedi degan. Qo'lini ishora qilib yuqoriga ko'rsatdi. Men kimman dedilar. U yuqoriga qo'lini ishora qilib dedi. Siz uni payg'ambarisiz dedi. Muslim ekan ozod qilavur dedilar. Bu hadisni dalil keltirib, bugun
Alloh qayerda degan savol iymonning shartlari sifatida taqdim qilinyapti. Alloh qayerda degan savolmish iymonning shartlaridan biriymiş. Agar osmonda desa musulmon bo'larmish, osmonda demasa kofir bo'larmish. Buni tarqatib yuribdi. Har xil trollar, har xil tushunchadagi odamlar. Agar biz Allohni osmonda desak, makon ma'nosida aytsak, yuqoridagi mana bu Alloh taolo bir narsaning mahalli emas, o'rni emas, yoki Alloh taoloning 6 jihatdan pok degan aqida tahovidagi matnlari nima bo'ladi? Fissamoning ma'nosi nimasi? Mutashobih deymiz. Samo kalimasi osmonni bildiradi, ikkinchi ma'nosi. Birinchi ma'nosi ulug'likni bildiradi. Allohu fissamo desak, Alloh ulug'likda degan ma'nosi ifoda qilaveradi. Biz buni qabul qilamiz. Alloh qayerda desa biz fissamo deyishligimiz haq, haq bu to'g'ri bo'laveradi. Lekin makon nisbat berish joiz emas. Alloh taolo makondan xoli zot. Makonni o'zi yaratib, u makonda o'zi bo'lishligi to'g'ri emas. Makonga muhtoj degan tushuncha kelib chiqib qoladi. Bu hadisga nima deymiz desa, hadisi sharif imom Muslim cho'rini ozod qilish, cho'rini urushlik masalasi yoki shunga o'xshagan boshqa ijtimoiy boblarda bu hadisni keltirganlar. Va hadisi sharif aqida matnlari, aqida boblarida kelmagan. Imom Muslim buni aqidaga tegishli bo'lganda aqida bobida keltirardilar. Nima uchun undan aynalloh deb so'radilar Nabi alayhi salom? Chunki o'sha paytdagi mushriklar Allohga iymon keltirishlik uchun yagona osmondagi, ya'ni sumu ulug'likdagi yagona zotga iymon keltirish talab qilingandi ulardan. Ularning butlari hammasi yerda edi. Yerdagilarga emas iymon keltirganim, ulug'likka xos bo'lgan Allohga iymon keltirdim deyish uchun osmonga ishora qilgan edi. Va bu Nabi sallallohu alayhi va sallam har bir payg'ambar o'zining qavmiga o'zining tilida gapirishlik uchun keladi. Payg'ambarlar bir odamga o'ta chuqur gapni gapirib, u tushuna olmaydigan mavzuni gapirishga qodir zotlar, lekin payg'ambarlar xalqning saviyasida tushunarli tilda gapiradi. Nabi sallallohu alayhi va sallam o'sha cho'rining tushunadigan saviyasida gapirdilar. U cho'riga tegishli gapdi. Endi cho'riga tegishli gapni butun islom ummatining aqidasi sifatida ko'tarib yurish bu cho'rining dinini tashkil qilayotgan odamlarning ishi. Cho'rilikni men u cho'rini kamsitish ma'nosida emas. Ilmiy saviyasi u cho'ri Ibn Abbosga o'xshagan sahoba emas bu. Soqov odam edi, ma'lul inson edi, hayotida Allohga iymon keltirishlik bu yerdagilarning birortasiga emas, yuqoridagi zotga iymon keltirdim degan gapi kerak edi uni. Musulmonligiga shu dalolat qilardi. Shuning uchun uni shunday so'radilar. Bu illat ma'lul bo'lgan, ya'ni sanad sahih, ma'nosi bir qancha izohlarga muhtoj bo'lgan bu hadisni misol qilib olib, aynalloh degan savolni aqida sifatida atrofda ko'tarib yurganlar islom ummatiga faqat tashvish keltiryapti. Imom Malik rahimahullohning oldilariga bir odam kirib, xuddi shu mavzuda, shunga o'xshagan mavzularda savol bergan. Aynalloh kalimasi bir marta o'sha hadisda keldi. Boshqa sahobalardan hech kim bu savolga muhotaban bo'lmadi. Sahobalar bir-birlariga buni berganlari ham yo'q. Agar mashhur voqea bo'lganda edi, mashhur gap bo'lardi. Boshqa ya'ni dindagi odamlar islomga kirishlarida bu savol berilardi. Ularga berilgani yo'q. Aksincha bunga o'xshagan savol berilganlar tanqidga uchradi. Imom Malikning oldilariga bir kishi kelib, "Ma ma'nal istawa" dedi. Istavoning ma'nosi nima dedi? Shunda Imom Malik aytdilarki, "Al istawa g'oyri majhul va kayfiya g'oyri ma'lum, as-su'al anhu bid'a" va anta rajulun su dedilar. Istavoning ma'nosi g'oyri majhul, majhul emas, ma'lum. Istavo g'oyri majhul, kayfiyati qanaqaligi g'oyri ma'lum, ma'lum emas. Biz bilmaymiz kayfiyatini. Chunki banda Alloh subhanahu va taoloning
fe'llari sifatlaridagi kayfiyatiga iymon keltirishga ma'mur. Uni qandayligini bilishga ma'mur emas va bilishga imkoniyatimiz ham yo'q. O'ziga xos sifatlari bilan sifatlangan deymiz bo'ldi. Va su'al anhu bid'a dedilar. Bu ma'noda savol berish bid'at dedilar. Nimaga u o'tirgan odam a Rasululloh bergandilarki savolni aynalloh deb demadi? Chunki u savol xos ekanligi, o'sha bundan boshqa lug'atni, bundan boshqa logikani, ishorani tushunmaydigan cho'riga berilgan savol edi. Hammaga ommalashtiradigan gap emas edi. O'shaning uchun bid'at dedilar va bu tarix kitoblarimizda yozildi. Bugunga qadar shunaqa aynalloh istavo alal arsh haqida mavzu ko'targanlarga Imom Molikning bu gaplari dalil keltiriladi. Va aytiladiki, oxirida antarojlun suq dedilar. Sen yaxshi odam emassan dedilar. Yomon odamsan dedilar. Haydanglar buni dedilar. Urib chiqib hayot chiqarib olishdi. Ya'ni urushmagandir, lekin haydab olishdi xullas. Demak, bu ish bid'at edi birodarlar. Bugungi kunda o'zi dinini asosiy rukunlari turganda bunga o'xshagan mavzularni ko'tarayotganlar islom ummatiga faqat tashvish keltirish bilan faoliyat yurityaptilar. Ularni bu gaplariga ya'ni aldanib qolmaslik kerak. Bunday odamlarning savollariga iloji bo'lsa javob bermaslik kerak. Lekin bunaqalar osmonda o'zlarini baland olib, biz buni isbotlaymiz desa, biz tayyormiz. Jonli muloqotga kelsin, chiqsin qayerda bo'lsa ham. Ba'zilar bor, o'zi oilamga zarar berib qolishi mumkin, undoq bo'lishi mumkin deb bahona qiladi. Ha, oilangga zarar berib qolishi mumkinligidan xulosa qilsak, sen jinoyatchi ekansan dedi demak. Qochib yurgan ekansan da kimlardandir. Yo'q, jinoyatchi emasman desang chiq. Xo'p, sen o'zingdan boshqa hammani zolim deb ataysan, faqat sen adolatlisan. Xo'p, farazan deydik shunaqa. Lekin ovozingni o'zgartirib chiq, yuzingni berkitib chiq. Mikrofonni qo'yginda mikrofonga latta o'ra, chiq gaplash. Seni kimligini hech kim bilish shart emas, lekin da'vo qilib musulmonlarni ichida shubha uyg'otib yurishga haqqing yo'q. O'zi trollarning gapi olinmaydi, bunaqa yo'q odamlarni, lekin shularni ham gapida jon bormikin deganlarga men qanoat hosil qildirishni aytayapman. Ya'ni iqnoiy dalil bu. Aqlingizni ishlatib ko'ring. Ularning din haqida gapirayotgan gaplari rost bo'lganda edi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu dinni alohida odamlarga o'rgatib, kelajak avlodga meros qoldirmasdilar. Hamma xohlagan gapini gapirib tashardi. Unday bo'lgani yo'q. Endi Qur'oni Karimda lav keldi. Lavni aytmoqchi edik, agar degan. Agar degan kalima shubhaga, zonga yoki insonni zonli fikrlarni tasavvur qilishligiga ishora qiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamda hadis bor, sahih hadis. Lav demanglar dedilar. Agar demanglar. Chunki agar shaytonning so'zlaridan. Masalan, bir ishni qilmoqchisizda qildingiz. Qilganingizdan keyin agar mana bu ishni qilganimda edi, bunaqa bo'lmas edi desangiz, qadarga nisbatan shubhangiz paydo bo'ladi. Bo'lgan ishga norozilik va bu ishda xato qilgan odamlarga nisbatan sizda adovat paydo bo'ladi. Agar shaytonning tuzoqlaridan bir tuzoq, agarni aytmanglar dedilar. Lekin Qur'oni Karimda agar bor. Alloh taolo law kana fihima alihatun illa Alloh lafasadata deydi. Agar yer va osmonlarni boshqaruvida Allohdan o'zga ilohlar bo'lganda edi, buzilib ketardi deydi. Bundagi agar nimaga ishlatilyapti desa, ulamolar bir qancha ta'riflar aytishgan. Bittasi Alloh subhanahu va taolo lavni aytishlikka haqqi bor. Chunki u zot hammadan hisob so'raydigan zot, hech kimga hisob bermaydigan zot. Bu bir. Ikkinchidan bu joydagi lav haliga aytganimizdek iqnoiy. Farazan, sen faraz qilib ko'rgin. Sen farazan bu ishni agar xudolar, ilohlar ko'p bo'lsa degan farazni qilib ko'rchi. Unda nima bo'ladi desa, inson o'ylab, ha, agar ilohlar bo'lsa unisi xohlaganini bunisi xohlamay qolsa va bittasining aytgani bo'lsa ojizlik yuzaga chiqyapti. Allohga nisbatan ojizlik sifati loyiq emas. Shuning uchun Alloh yagona bo'lishligi haq deydi. Mana bu jihatdan Alloh taolo lavni ishlatishlikka haqli ekanligini ko'rsatadi.
Yana qiziq misollardan, ya'ni iqnoiy dalillarga ba'zi misollarni keltiraylik. Dunyoning qaysi mamlakati bo'lishdan qat'iy nazar podshohi bitta bo'ladi. Podshoh ikkita bo'lishligi mumkin emas. Ikkita bo'lsa bir-biriga qarshi qurolli jang boshlanib ketadi. Bir-biridan ustun kelishlik uchun. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda wala ala ba'duhum ala ba'd degan. Ba'zilari ba'zilaridan ustun keldi. Ya'ni podshohlar o'rtasidagi janglar doim saltanatning yakka o'zi, yakka hokimligi uchun bo'ladi. Bu ko'z bo'yashga o'xshagan narsa bo'lish mumkin dunyoning boshqa tushunchalari, har xil sistemalar, lekin baribir yakka boshqaruvchi bo'ladi. Hokim podshoh yagona bo'ladi. Ikkita bo'lishligi tasavvur qilinmaydi. Ikkita bo'lsa podshohlik yo'qoladi. Nomzodlar o'zaro bir-birini yengish kerak, bittasi g'alaba qilish kerak. Mana bu iqnoiy dalillardan yana bir ba'zi misollarini ekan. Endi bu gapni Imom Taftazoniy aytganlar. Imom Taftazoniy Mas'ud ibn Umar ibn Abdulloh Taftazoniy Sa'duddin nomi bilan mashhurlar. Taftazoniy nomi bilan. Min a'immatil bayan wal mantiq, ilmi bayon, mantiq ilmini allomalaridan bir qancha kitoblari bor. Bu zot 712 hijriy sanada dunyoga kelganlar, 793 sanada dunyodan o'tganlar. Mana bu kishi aytganlar iqnoiy dalillar. Lekin muhaddiqlar bor, Imom G'azoliyga o'xshagan, Ibn Humam, Bayzoviyga o'xshagan zotlar bu dalilni iqnoiy dalil ekanligini tan olishmagan, ya'ni bunga kelishmagan. Iqnoiy dalil emas, bu qat'iy dalil deyishgan. Buni o'rtasida juz'iy ba'zi farqlar bor. Ya'ni qat'iy dalil degani kimda kim o'sha iqnoiy dalilni inson sifatida tasavvur qilsa kofir bo'ladi deyishgan bular. Masalan, Allohdan boshqa iloh bo'lsa, farazan bir o'ylab ko'r desa kofir bo'ladi deganlar. Bu bayon ilmi o'rtasidagi musulmonlarning ulamolar o'rtasidagi ixtiloflar, bu ixtiloflarning hammasi o'zlarining ilmiy asoslarida dalillangan. Bu gaplarni ham, u gaplarni ham biz o'zimizga manfaatli jihatlariga qarashligimiz manfaatdan xoli emas. Ilmi kalom kitoblari bor, o'sha kitob, ya'ni kalom ilmining bahslari bor, o'sha yuqoridagi iqnoiy dalil bilan qat'iy dalilning orasidagi farqlarni juda katta gaplar bor. Unga murojaat qilinsa ancha ma'nosi bor. Bizga u ma'no umumiy ma'noda hozir kerak emas. Bugungi suhbatimiz mana shu joyda yakunlaymiz. Umumiy ma'noda demak, Alloh subhanahu va taoloning yagona ekanligi, yagonalik adat jihatidan emas, uning sherigi yo'qligi jihatidan yagona ekanligi, bunga dalil Ixlos surasini keltirilganligi, Ixlos surasi Makka mushriklarining va nasroniylarning, yahudiylarning Allohning qizi bor, o'g'li bor degan e'tiqodlariga raddiya ekanligi, Allohga makon nisbat beradiganlarga ham raddiya ekanligi, Alloh subhanahu va taoloni vahdatul vujud ma'nosida tushunchalarni tarqatadiganlarga ham raddiya ekanligini ko'rib chiqdik. Endi birodarlar, vahdatul vujudda biroz to'xtab qolibmiz yuqorida. Vahdatul vujud masalasi. Bu bir pag'ona, ya'ni bir bosib o'tilish mumkin bo'lgan jarayon. Masalan deylik, qo'lingizdagi narsani yaratilishligiga silsilaviy aql mantiq insonni tortadi. Kim yaratdi buni? Buni falonchi. Uni kim yaratdi? Uni falonchi. Bu borib bir joyda to'xtash kerak. To'xtamasa, unda tasalsul yuzaga keladi. Masalan, tuxum oldin paydo bo'lganmi, tovuqmi degan. Bu tasalsul mantiq fani bo'yicha, buni dindan tashqari odamlar ham, falsafa, kalom ilmining ahllari ham tasalsulning botil ekanligiga kelishgan. Tasalsul davomiy savol bo'lishi mumkin emas. Bir joyda to'xtaydi, chunki raqamlar
birde başlanadı. Birden aldığımda yok, nül. Başlanış var yani. Başlanış Allah subhanahu wa ta'ala'ya varadı. Bunu vahdetin vücudunun etapları da, pahaneleri de her bitti yaratılgen nerseni yaratıcısı Allah ikenliğine insanın düşüncesi, mantığı alıp varsa bunu yegane zatke iman keltiriş deyiler. Bunu bazılar yani vahdetu şuhud manasından gapirishadi. Yani her bir narsani Alloh yaratganiga guvoh degan ma'noda. Bu narsalarni o'rtasidagi ya'ni juda nozik farqlarni farqiga bormagan, ajrata olmaydigan odamlar bu mavzuda odamlarning ichiga har xil temalarni ko'tarib tashlashligi to'g'ri emas. Chunki tushunmaydi mavzuni, ya'ni qaysi istiloh qaysindan farq qiladi, to'liq o'qimagan, o'rganmagan. Buni oqibatida o'zi ham va boshqalar ham xatarga tushadi. Mansur Halloch haqida, Mansur Halloch haqida avval suhbat qilganmiz. Mansur Hallochning vaqtatul vujud masalasida shar'iy mahkamaga ko'ra 9 yil uni jazo o'tashgani, ogohlantirishgani, aytayotgan gaplari zohirda kufr ekanligini ogohlantirsalar-da, gapidan qaytmagani uchun 9-yinchi yilda osib o'ldirishgani bor. Buni ulamolardan oqlamoqchi bo'lganlar. Masalan, Abdulqodir Jiloniy rahimahulloh aytganlarki, Mansur Hallochni zamonasida men bo'lmaganman, bo'lganimda edi qo'lidan tutardim deganlar. Mansur Hallochni hech kim ushlab bir tarbiya qilgani yo'q. U vaqtatul vujud masalasida indamasdan o'tkazib yuborish kerak bo'lgan, keyingi etapda, keyingi bosqichda o'zi tushunishi mumkin bo'lgan, ya'ni etapga yetib bora olmasdan qatl qilindi deganlar. Uning ichini Alloh biladi, lekin zohiri kufr edi, shuning uchun o'ldirishgan. Ya'ni bu Mansur Hallochni qatl qilishlik mahkama bilan bo'lgan. Ulamolar, qozilar, bir qancha shariat ulamolari imzo chekishgan qatlini, ya'ni tasdiqlashgan, muhr bosilgan. Buni shar'iy nuqtai nazardan hech kim e'tiroz bildira olmaydi. Lekin uning ichini Alloh subhanahu va taologa bo'lgan iymonini va o'layotgan paytida qanday holda ketganini, tavba qildimi, tavba qilmadimi, bu bizning doiramizdan tashqari gap. Shuning uchun u haqida turli gaplar, ba'zilar oqlab, ba'zilar uni qoralab, ba'zilar o'rtada shubhalanib qolishligining sababi shu. Ba'zi ulamolar u haqida ijobiy gaplarni ham gapirishgan. Lekin vaqtatul vujud yuqorida aytganimizdek, har bir narsa Allohga borib yana taqaladi, parchalanib ketdi, hammasi yig'ilib Alloh bo'ladi deyish bu kufrga, Alloh subhanahu va taoloning zotida va sifatlarida yagona ekanligiga iymon keltirishimiz vojib. Alloh subhanahu va taolo bugun bu suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Hozir 12 ta dars bo'ldi. Savollarimiz, ba'zi savollar yozilyapti, lekin bir kun baribir shu mavzular o'tgan temalarimiz bo'yicha ham savol-javoblar qilamiz. Savollar bo'lsa, kommentlarda yozib qo'yishinglar mumkin. Inshaalloh keyin alohida darsimizda bularni yana qaytadan ko'rib chiqamiz, tushunmagan joylarimizni birgalikda o'rganib chiqamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. وانتشت روحي.